بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر حقيقته olib qaraganimizda umr g'animat ekan kunlar o'taverar ekan soniyalar o'taverar ekan har yili bir o'tgan davrga yana kimlardir qaytib kelar ekan kimlardir kela olmas ekan muborak bir oylardan biri bo'lgan Rajab oyiga ham kirib keldik shuning uchun sizlarga Rajab oyi haqida bir ozgina ma'lumot berib qo'yishlikni lozim topdik Alloh haqqasi va jalla Qur'oni Karimda oylarni 12 oy qilib yaratganini aytadi va mana shu 12 oyning to'rtasini xurum oylarga aylantirgan xurum degani urushish harom qilgan vayronkorlik yoki boshqa yomon ishlarni qilishlik harom qilingan oylar turkumiga kiradi mana shu 4 ta xurum oylardan bittasi bu Rajab oyidir Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ham bu haqida quyidagi hadisni aytadilar. Zamon Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan kunidagidek holatga qaytdi. Bir yil 12 oydir. Shulardan 4tasi harom oylar bo'lib, 3tasi ketma-ket keladi. Zulhijja, Zulqa'da, Muharram va Jumadul Oxir bilan Sha'bon orasida esa Muzarning Rajabidir dedilar. Rajab oyi demak azizlar xurum oylardan biri, ya'ni urushish va vayronkorlik harom qilingan oylardan biri ekan, bu oyda nimalar qilmoqligimiz kerak? Rajab so'zini o'zining ma'nosiga keladigan bo'lsak, hayo qilish, saqlanish degan ma'nolarni beradi. Mana shu ma'nodan kelib chiqadigan bo'lsak, azizlar, Rajab oyida demak biz ko'proq hayoni o'zimizga ta'lim qilishimiz kerak. Chunki mu'min musulmon doim hayoli bo'lmoqligi kerak. Va bu xurum oylarda har qanday urushni to'xtatmoq kerak. Hatto bu xurum oylarida islomdan avval ham urushlar to'xtagan. Otasini qotilini ko'rib qolgan inson ham otasini qotiliga biror narsa qilmagan. Chunki xurum oyida ko'rib qoldi. Aytaylik Rajab oyida dushmanini ko'rib qolsa ham hozir bunga yomonlik qila olmayman chunki Rajab oyi xurum oylardan biri deyilgan. Biz esa musulmon sifatida 14 asrdan beri buni eshitib kelayotgan ummat ekanmiz. Albatta, har qanday holatda ham urushni to'xtatish kerak. Bu dinimizni qarangki, insonlarni urushlikdan to'xtatishga bo'lgan harakat. Agar 12 oydan 4tasida urushish harom qilingan bo'lsa, har qanday dushmanlik kayfiyatida turgan qavm bu oylarda urushmaydigan bo'lsa, keyinchalik ular sulhga o'tishli aniq. Lekin afsuski, hozirgi kunda hatto xurum oylarda ham urushni to'xtatishmayapti. Zulqa'da, Zulhijja, Muharram va Rajabni qo'ying. Hatto Ramazon oylarida ham urush to'xtatmayapti. Alloh ularni ham hidoyatga boshlasin, adashtirmasin. Dunyoni urushdan o'zi Alloh omonda qilsin. Xususan bizning yurtimiz tinch va osoyishta ekan azizlar, biz bu oyda nima qilishimiz kerak? Biz ma'naviy urushib yurganlar bo'lsin, arazlashib yurganlar bo'lsin, janjallashib yurganlar mana shu Rajab oyini hurmatidan bu narsalarni to'xtatib, bir-birlari bilan do'stona ahillikni tiklamoq kerak. Rajab oyi azizlar, bu Ramazon oyini kirishligidan belgi. Chunki Rajabdan keyin bir oy Sha'bon oyi, undan keyin Ramazon. Demak, biz Ramazonga tayyorgarlik ko'rishlikni hozirdan boshlashimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Rajab oyi kirganda quyidagicha duo qilardi ekanlar. Siz bilan biz ham bugun Rajab arafasida turar ekanmiz, ushbu duoni qilishligimiz lozim. Ya'ni Rasulimiz alayhi salom Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'ban va ballighna Ramazon deyardi ekanlar. Ey Allohim, Rajab va Sha'bon oylarida bizga baraka ato qilgin va bizlarni Ramazon oyiga yetkazgin. Biz ham buni duo qilishimiz kerak. Siz u bizlarni ham Rajab va Sha'bon oyiga eson omon yetkizgan Robbimiz Ramazon oylariga ham sog' omon yetkizsin. Rajab oyida nima amallar qilish kerak? Ko'pchilik Rajab oyida mana bunday kunda ibodatlar qilish kerak, mana buncha namoz o'qish kerak yoki mana bu masalalar deb aytiladi. Bu gaplarni juda ko'pi zaif azizlar. Sahih qavullarga tayanmagan. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, Rajab oyida maxsus qilinadigan biror bir belgilab qo'yilgan ibodat yo'q. Lekin Rajab oyida Payg'ambarimiz alayhissalom ko'p nafil roza tutganlar. Sahobalar aytadilarki, Payg'ambarimiz alayhissalom Rajab oyida roza tutganini ko'rib, o'zot qaytib og'zini ochmasalar kerak deb o'ylardik. Lekin og'zini ochib yurganini ko'rib, o'zot qaytib roza tutmasalar kerak deb o'ylardik degan ekanlar. Demak, biz ham shundan xulosa qilishimiz kerak. Rajab oyida himmat qilgan odam, imkoniyatini qilgan odam nafil roza tutmoqligi kerak. Lekin nafil roza tutgan odam
Man nafr roza tutyapman deb tutmagan odamni oldida faxr qilmasin. Umuman azizlar, hamma nafl ibodatlar bu maxfiy bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom shuni o'rgatganlar. Biz ujubdan, riyodan saqlanishimiz kerak. Kim roza tutgan bo'lsa, Alloh qabul qilsin. Kim tutmagan bo'lsa ham biz buni hech qachon malomat qilmaymiz. Chunki bu Rajab oyining rozasi faqatgina ixtiyoriy qilinadigan ibodatdir. Shunday ekan azizlar, Rajab oyida agar imkoniyatimiz bo'lsa, sog'ligimiz ko'tarsa, himmatimiz ko'tarsa, roza tutaylik. Va bu albatta bizni Ramazon rozasiga tayyorlaydi. Payg'ambarimiz alayhissalom shunday qilganlar, demak Rajab oyini ba'zida roza tutib, ba'zida tutmagan ekanlar, biz ham iloji boricha bu oyda ilojini qilsak, avvalida, o'rtasida, oxirida, bo'lmasa kun ora qilib yoki dushanba, payshanba, Rajab oylari kunlarida nafr ro'zalarini tutmoqligimiz kerak. Va bu oyda eng asosiysi azizlar, biz Ramazonga ma'naviy tayyorlanishni boshlashimiz kerak. Xafa qilganlardan uzr so'rash, haqqi borlarni haqqini ado qilish, xonadonimizga ma'naviyat ma'rifatni olib kirish va farzandlarimizni ham tarbiyasiga yanada e'tiborimizni qaratib, Ramazon oyiga tarbiyali, musaffo bir holatda kirishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Va hammamiz yana bir karra Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qilgan duoni takrorlab, Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'bon va ballighna Ramazon. Ey Allohim, Rajab va Sha'bon oylarida bizga baraka ato qilgin va bizlarni Ramazon oyiga yetkazgin. Rajab oyini bizlar yaxshilikda o'tkazishligimizni Alloh nasib qilsin deb Allohdan so'raymiz.